Albatta islom dinimiz insonlarni o'zaro mehr muhabbatga, o'zaro ittifoq, ahil inoq bo'lib yashashlikka da'vat qiladi. Alloh Qur'onda mana Oli Imron surasida A'udhu billahi minash shaytonir rojim wa'tasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu. Barchalaringiz, ya'ni bir bo'lib, jamoat bo'lib Alloh taoloning arqonini mahkam ushlanglar va firqalanib ketmanglar. İz kuntum a'da'an fa'allafa bayna qulubikum. Sizlar ana shu islom dini, ya'ni Qur'on, Rasululloh kelmasligidan oldin sizlar mana shundan oldin nima edinglar? A'da'an, bir-birlaringizga dushman edinglar. Alloh sizlarni ana shu din orqali, islom dini orqali sizlarni barchalaringizni nima qilib qo'ydi? Qalblaringizni ulfat qilib qo'ydi, aziz birodarlar. Odamlar orasidagi munosabatlarni isloh qilish, qalblardagi gina, adovatni yo'qotishga jiddiy e'tibor berish bu buyuk ishlardan hisoblanadi va ulug' ibodat hisoblanadi, aziz birodarlar. Biz ibodat deb faqat ro'za, namoz, zakot, haj deb tushunmasligimiz kerak. Ular ham ibodat. Lekin ikkita arazlashgan odamning o'rtasini isloh qilish, er va xotinning o'rtasini yarashtirib qo'yishlik, bu juda katta savobli ishlardan hisoblanadi. Zero Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qilib aytadiki, astag'firu billah, fattaqulloha va aslihu zata baynikum. Alloh taologa taqvo qilinglar va o'rtalaringizni isloh qilinglar. Anfol surasi 1-oyat. Ushbu oyati karimada Alloh taolo bizlarni taqvo qilishlikka buyuryapti. Birinchisi o'zidan qo'rqishlikka va undan keyin o'rtani isloh qilishlikka aytayapti. Demak, ushbu oyati karimadan ham odamlar orasini isloh qilishlik va bir-birlaridan arazlashib yurganlarni yarashtirishlik juda qanchalik bir savobli amallardan ekanligi ochiq oydin ma'lum bo'lib turibdi.